Zahmat, zararlar ko'tar, ko'tar. Oshqozon ichaklardagi ziyon, zahmat, zararlar ko'tar, ko'tar. Oshqozon ichaklari quvug'idagi, nafas yo'llariga, bosh miyalariga, ostonalardagi ziyon, zahmat, zarar, kasallikka, sahr kasallikka, banisa kasalliklariga qilingan ziyon, zahmat, zararlar, bel og'riq, oyoq og'riq, suyak og'riq, давление, sahr kasalliklar, давление, tasha, tasha, rak kasalliklari, oshqozon ichakdagi tasha, ha, chiqar, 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 ha, chiqar, chiqar. Masofadan davolash yo'lga qo'yganmiz, mana, tasha, tasha, uzoq masofadan, uy sharoitida, ha, ziyon, zahmat, zararlar, uy sharoitida muolaja qilishlar, tasha, tasha, ziyon, zahmat, zarar, tasha, oshqozon ichak quvug'idagi, nafas yo'llarigadagi, ha, tasha, er xotinni o'rtasida munosabatini buzadigan ziyon, zahmat, zarar, ha, er xotinni o'rtasidan ziyon, zahmat, zararlar, er xotinni o'rtasidan ziyon, zahmat, zararlar, oshqozon ichak quvug'i, nafas yo'llari, oshqozon ichakni nafas yo'llari, ziyon, zahmat, zararlar, oshqozon ichak nafas yo'llari, ziyon, zahmat, zararlar, oshqozon ichak ziyon, zahmat, zarar, quvug'idagi, ichaklardagi, er xotinni o'rtasidagi, uydagi, oilalardagi qilingan ziyon, zahmat, ko'tar, ko'tar, chiqar, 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 chiqar. Nima bo'lyapti? Ichim g'o'zirayapti ham, ketmoqchi ham ichim ham. Ichingiz, qorningiz ichi ketmoqchimi? Да. Ha. Bo'ldi, boringda hojatxonaga kirib chiqing, keyin yana boshlaymiz, tushundingizmi? Man rasmga olib tashlab yuboraymi? Mana Ha. tomog'im qaynayapti lekin rosa. Azizlar, ushbu faoliyatimizni hozirgi kunda telefon orqali, uzoq masofadan, uy sharoitida, ko'p odam kelaman desa kelolmaydi, boraman desa borolmaydi, yo'li ojiz. Endi uy sharoitida qusib chiqarish yo'liga qo'yganmiz. Hozir mana ko'rsatadi. Xo'p, kattaroq oching shu qusganlaringizni, kattaroq oching. Bilan oq bir balolar chiqyapti. Nima u tushgani bu, tushunyapsizmi nimaligini? Oq. Bilmayman, oq chiqyapti mana. Misol, ovqat desa ovqat emas, to'g'rimi? Yonyapti, achishib. Anaqa desa Ertalab ovqatlangan. Ovqat desa ovqatga o'xshamaydi, to'g'rimi bu narsa? Aha. Bu qon aralashmi, bir narsalar chiqdiyu, a? Qon aralash ham bor a? Shumi bir balolar. Ha, voy, voy, ichingiz to'lib ketibdi, ziyon, zahmat, zararlar o'sha bo'ldi. Siz anaqa hojatga o'ting, hojatga, hozir ichingiz ketadi. Hop. Xo'p, azizlar, ushbu telefon orqali muolaja qildik. Mana, o'qilgan qasidalar hojatga yuguradi, ich tozalanadi, tualetga boradi, og'zidan ketadi, kimlardir матка dan qon ketadi, mana shu qon qusadi, har xil holat bilan bo'lishi mumkin. Azizlar, mehnatimizni qadrlagan holda layk, подписка bosib, obuna bo'lib, bemorlarga yetkazib qo'yinglar. Hozirgi kunda uy sharoitida muolaja qilish yo'liga qo'yganmiz. Kanallarimizga obuna bo'lib, подписка bosib qo'yinglar.